Assalomu alaykum. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, mana navbatdagi obyektimiz Hamzadagi aylana zinalarimiz. Bemalol ko'rishingiz mumkin. 15 ga 29 3 dan tushgan. Tagi qismini qoqib chiqdik. Endi bu yerga armatura yo'llarni to'sib, panellarni aylantirsak, zinalarimiz tayyor bo'ladi. Bu yerdagi zinalarimizni apalkasini yechib qo'ydik. Sifatli holatda, ko'va-puvalari yo'q. Bu yerdagi zinalarimizni ham bez ustidan qo'yganmiz. Mana yüza qismisi mana 17 ga 30 dan tushgan bilan 9 metr plashatka, 10 yerdan shu yergacha 9 metr plashatka, bu yog'i stupenka bo'lgan. Juda chiroyli sifatli qilib qo'yib berganmiz. Sizlarda ham shunday xizmat bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Orqa tarafda ham podvorga tushish zinalarni qilib berganmiz. Mana bu yerda ham podvorga tushish zinalarni qo'yib chiqdik. Mana stashkani buning ustiga 5 sent stashka tushadi. Sizda ham shunday zina, stashka, manalat xizmatlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Zina, stashka ustasi. Nomerlarimizni afsonaviy qo'yib qo'yamiz.